Javohir tarixiy asarlar haqida hikoya qilishda davom etamiz. Navbat Humoyun nomiga yetib keldi. Mazkur nodir asar Akbar shoh zamonida Zahiriddin Muhammad Boburning qizi Gulbadanbegim tomonidan yozilgan. Ulug' vatandoshimiz, buyuk shoir, sarkarda, davlat arbobi Zahiriddin Muhammad Bobur juda katta tarixda o'ziga xos o'rin qoldirgan. Zahiriddin Muhammad Bobur asos solgan Boburiylar davlati 3,5 asrdan ko'proq mavjud bo'lib, nafaqatgina moddiy tarafi bu mamlakatning, bu davlatning, balki uning ma'naviy meroslari ham beqiyosdir. Avvalo Zahiriddin Muhammad Boburning bizning eski tili o'zbek tilida yozgan Boburnoma asari. Boburning o'zi ma'rifatparvar inson bo'lgani uchun uning farzandlari ham bu sohada salmoqli ishlarni amalga oshirgan. Farzandlarining deyarli barchasi she'riyatga oshiq, she'r yozgan, shoir tabiat insonlar bo'lish bilan birgalikda, ayniqsa Boburning qizi Gulbadanbegim haqida alohida so'z yuritsak arziydi. Gulbadanbegim 1523 yilda Kabul shahrida tavallud topadi. Keyinchalik Gulbadanbegim otasi Hindistonni fath etganidan so'ng Hindistonga safarga chiqib, otasi saroyida yashaydi. Zahiriddin Muhammad Bobur vafotdan so'ng Gulbadanbegim akasi Humoyun podshoh, ya'ni taxt varisi Humoyun podshoh saroyida yashaydi. Undan so'ng jiyani, ya'ni Humoyun podshohining o'g'li Akbar podshoh saroyida yashaydi. Gulbadanbegimning Humoyun nomi asari nihoyatda nodir va noyob asarlardan biri sanalib, uning yozilish tarixi ham albatta mana shu Humoyunning o'g'li Akbar podshoh bilan bog'liq bo'ladi. Zahiriddin Muhammad Bobur vafot qilgan yili Gulbadan 8 yoshda ekan. Uning onasining ismi Dildor begim bo'lgan. Uni muallif o'z asarida ba'zan Dildor og'acha, ba'zan onam hazratlari deb ardoqlaydi. Lekin Gulbadanbegim yoshlik chog'idayoq o'z ukasi Hindol Mirzo bilan birga Boburning katta xotini Mohimbonu tarbiyasiga topshiriladi. Undan keyin esa Gulbadanbegim Boburning katta o'g'li Humoyun Mirzo bilan birga tarbiyalangan va unga mehri juda baland bo'lgan. Manbalarda bayon etilishicha, Akbar podshoh zamonasining barcha olimlariga, qarindosh urug'lari va amirlarga murojaat qilib, Bobur podshoh va Humoyun podshoh davri haqida nimayiki bilsangiz, yozingiz deb buyurgan. Gulbadanbegim bu haqda Humoyun nomida shunday yozgan. Firdavs makon va Jannatoshiyon hazrat haqidagi voqealardan nimayiki bilsangiz, yozingiz degan hukm bo'lgan edi. Firdavs makon hazrat foniy dunyodan abadiy dunyoga rihlat qilganlarida men 8 yoshda edim. Shuning uchun yuz bergan voqealardan esimda oz qolgan. Eshitgan va esda qolgan voqealar podshoh hukmiga binoan shu kitobda yozildi. Dastlab Gulbadanbegim o'z asarini Ahvoli Humoyun podshoh deb atagan. Lekin keyinchalik bu asar Humoyunnoma nomi bilan mashhur bo'lib ketgan. Biz bilamizki, o'sha Akbar shoh alohida buyruq berganlar o'zining ammasi Gulbadanbegimga Bobur Mirzoning tarixini, aynan Hazrat podshohning tarixini yozish bo'yicha qanday voqealarni eslab qolgan bo'lsalar, xuddi shunday qalamga tushirishni farmon beradi, iltimos qiladi. E'tibor qaratishimiz kerakki, bugun biz respublikada boburshunoslik haqida gapiramiz yoki xorijdagi boburshunoslik haqida gapiramiz. Umuman ilk boburshunos sifatida Boburning merosini, madaniy merosini, ma'naviy merosini targ'ib qiluvchi shaxs sifatida biz avvalo Akbar shohni, aynan Akbar Mirzoni talqin qilishimiz kerak. Ko'plab uning Boburnoma asariga 500 dan ziyod miniatyuralarning ishlatilganligi va Humoyunnoma asarini yaratishga bo'lgan turtkining, iltimosning aytilishi ham mana shunday bir go'zal asarning yuzaga kelishiga sabab bo'ldi. Humoyunnoma Akbar podshohning hukmronlik yillarining oxirgi davrlariga to'g'ri keladi. Ma'lumki, Akbar podshoh 50 yil davlatni boshqaradi. Bu paytda Gulbadanbegim haj safarini amalga oshirgan, Gulbadanbegimning yoshi 70 dan oshgan paytlar bo'ladi. O'shaning uchun ham aytadiki, Firdavs makoni boqiy dunyoga safar qilganlarida bu haqir 8 yoshda edim, xotiramda qolganlarini yozyapman deydi. Umuman olganda Humoyunnoma birinchi ikki qismga bo'ladigan bo'lsak, birinchi qismi Bobur podshohning faoliyatiga bag'ishlangan. Ikkinchi qismi Humoyunga atalgan. Ana shunda o'zi ko'rgan, boshidan o'tkazganlarni tasvirlash bilan birgalikda
bazı bir vakiyeler var ki Gulbadan Begim bunların guvohi emas. Misol uchun o'sha to Hindistonni Humoyun podshoh tashlab chiqqan vaqealarini albatta o'zi guvoh bo'ladi. Lekin Humoyun podshohning o'sha sarson sargardonlikda yurganlarga Rajaston cho'llarida, keyin hozirgi Iron hududiga o'tib ketib, Safaviylar bilan diplomatik munosabatlar o'rnatishi va o'sha joydagi uchrashuvlarni Gulbadan Begim ishtirok etmagan. Bu paytda Gulbadan Begim Kobulga Kamron Mirza bilan boshqa harom ahli bilan Kobulga ketgan edi. Bu voqealarni Gulbadan Begim kelini Hamida Bonidan eshitgan va ularni qog'ozga tushirgan. Asar afsuski bu nodir asar yakka yagona nusxasi Buyuk Britaniyada saqlanadi. Asarni 83-chi sahifasiga yetganda, ya'ni Kamron Mirzaning ko'ziga mil tortish voqealardan keyin asar uzilib qolgan. Bu qimmatli nodir asar mana shu joyda tugaydi. Boshqa asarlar nusxalar saqlanib qolmagan tufayli biz uning qachongacha yozilganligini aniq ayta olmaymiz. Gulbadan Begim 80 yıl umr ko'rib, Akbar podshohning vafotidan 1-2 yil oldin vafot etgan bo'lsa, ya'niki 81-82 yoshda vafot etadi, 1603 yilga to'g'ri keladi. Milodiy yil hisobiga aylantirganimizda bu qaysi paytgacha yozganligini aniq ayta olmaymiz. Albatta, Gulbadan Begim o'sha Boburiy malikalar, Temuriy malikalar bilan uchrashgan o'rni kelganida eng yoshi ulug' malika sifatida sarayda juda katta mavqega ega bo'lgan Temuriylarning, Boburiylarning o'sha Hindistonda farovon, baxtli, yaxshi hayot kechirganliklarini, lekin keyinchalik mana shu siyosiy jarayonlar tufayli Humoyun Mirza Hindistonni tashlab ketganida ular yana sarsongarchilik yo'llarini tutganini bayon etadi. Bulardan ko'rinib turadiki, mana shu davlat qurish markazilashgan qudratli davlatni amalga oshirishda Boburning xizmatlarini, Bobur podshohining xizmatlarini, Humoyun podshohining xizmatlarini va keyinchalik Akbar davriga kelib, Akbar podshohining umuman Hind yarim orolining asosiy qismini Akbar podshoh Boburlar tasarrufiga kiritganki, bular Humoyun nomada o'qiymizki, bu joylari yo'q, lekin o'sha ma'lumotlarni boshqa asarlardan biz topib olamiz. Humoyinnoma tom ma'noda tarixiy asar. Bu javohir asar Shimoliy Hindiston xalqlari tarixini yoritishga, Boburning katta o'g'li Humoyun hukmronlik qilgan davr tarixini ochib berishga bag'ishlangan. Humoyinnomaning asosiy mazmuni yuqorida aytib o'tganimizdek, aslida Humoyinga bag'ishlangan bo'lsa-da, Zahiriddin Muhammad Bobur hayoti va faoliyatini ko'rsatib o'tadi. Ya'niki kitobning birinchi qismida Zahiriddin Muhammad Boburning shajarasini uning oilasini, ahli haramini, farzandlarini birma-bir sanab o'tadi. Shu bilan birgalikda Boburning qanchalik mehribon ota ekanligini, farzandlariga ilm, tarbiya berishda uning qattiq qo'lligini, shu bilan birgalikda ularni, ayniqsa o'g'il farzandlarini hammasini bilimli qilganini, Qur'on Karimni yaxshi o'qiganligini, ularning hadisni yaxshi bilganligini va Boburning kutubxonasi qanday ekanligini ko'rsatib o'tgan. Humoyun nomi asari yaratilganiga qadar ham Bobur nomani o'zida Zahiriddin Muhammad Bobur tomonidan Humoyun obrazi bizga juda bir sevimli obraz sifatida tasvirlangan. Buni obraz deb atashimiz mumkin. Bir o'rnida aytadiki, Zahiriddin Muhammad Bobur Humoyunning otini tutib gaplashib o'tirgan paytimizda, ismini aytib gaplashib o'tirgan paytimizda unda suhbatdosh Mohimbegim bo'ladi. Humoyunning o'zi kirib keldi yonimizga dedi. Komil inson dedilar, aynan komil inson mana shu Humoyundir dedi. Boburning nazdidagi komil inson uning o'sha vorisi Humoyun misolida ko'rsatilgan bu Zahiriddin Muhammad Bobur Mirzo tomonidan aytilgan yuksak bir e'tirof o'zini farzandini komil inson sifatida talqin etishi. Humoyun 12 yoshga to'lganida buni Badaxshon hokimi etib tayinlaydi. Ana shu yerda Gulbadan Begim to'liq keltiradi. Mana shu joydan boshlab Humoyunning hayotini batafsilroq keltirishga kiritgan. Ya'niki deydi Humoyun podshoh 12 yoshga to'lganidan so'ng otasi bilan birgalikda onam hazratlar deydi. Ya'ni Mohim Begim ham o'zi ham birgalikda qo'shilib borib, ular Badaxshonga borib, Badaxshonda Humoyunni 12 yoshar bolani qoldirib, Badaxshon nihoyatda tog'li hudud bo'lgan bilan nihoyatda xavfli joy edi. Bir tomonda hali to'liq shakllanmagan bo'lsa-da,
Abulxayriler devleti, ikinci el bular Buxoro xonligi deb ataladi. İkinci tomonda esa Qashqar xonligi edi. Gerçi Qashqar xonligi o'sha Bobur tarbiyalagan Sultan Said xon Qashqar xoni bo'lsa da, baribir ular Badaxshon bilan Balxga talabgor edi. Bobur Hindistonga ketganida Sultan Said xon, ya'ni Boburning o'zi tarbiyalagan, ya'ni Boburning tog'asining o'g'li Kobulda birinchi yil tarbiyalagan Sultan Said xon Qashqarga hujum qiladi. Ana shu joylarda Gulbadan begim bularni batafsil keltirib o'tgan, buni Boburnomada ham o'qiymiz. Ana shunda Mohim begimning bitta gapi borki, buni ham Gulbadan begimning asarida o'qiymiz. Bobur podshohga aytadiki, sizni farzandlaringiz ko'p. Meni farzandim bitta deydi. Ya'ni Mohim begim 6 ta farzand tuqqan bo'lsa-da, ulardan faqatgina bittasi tirik qolgan, Humoyun podshoh tirik qoladi. Ana shunda deydiki, Bobur podshoh aytadiki, meni farzandlarim ko'p bo'lsa-da, sening Humoyuningni barchasidan yaxshi ko'raman. Va uni taxt varisi etib tayinlaganman. O'shaning uchun ham uning mana shunday jangi jadallarda ishtirok etishi shart bo'lgan. Humoyinnomaning qimmatli taraflaridan, xususiyatlaridan biri shuki, unda mana shu Boburning oilasini, Boburiylar shajarasini, Timuriylar shajarasini nihoyatda batafsil keltiradi. Ya'niki Boburning haramini, uning oilasini qaysi ahli ayolidan qancha farzand tug'ilganligini birma-bir keltirib o'tgan. Shu bilan birgalikda Gulbadan begim Boburiylar saroyidagi diplomatik munosabatlarini, iqtisodiy munosabatlarini, saroydagi ayollarning tutgan mavqeini hammasini nihoyatda mohirona tasvirlab beradi. Akasining, otasi Bobur podshoh haqidagi xotiralarida ham ularning tabiatga bo'lgan oshiqligini, otasi vaqti-vaqti bilan saray ahlini, ya'ni haram ahlini sayrga olib chiqqanligini va o'rni kelganida ayniqsa Bobur kuz faslini yaxshi ko'rganligini, ya'niki daraxtlarning sarg'ayishini, gullarning ranglarini bahar faslida olib chiqishlarini shunday chiroyli tasvirlagan va shu bilan birgalikda keyinchalik Humoyun podshohning ham saray ahli ayollaridan bittasi ravoshni ko'rish istaganida Humoyun ataylab toqqa olib chiqib o'sha haram ahlini ravoshni ko'rsatganligini juda ham ajoyib tasvirlagan. Zahiriddin Muhammad Bobur 1526-yil Panipat shahri yaqinida Dehli saltanati hukmdori Sulton Ibrohimni yengib, Shimoliy Hindistonda o'z hukmronligini o'rnatadi. Shundan so'ng Kobulga xat yozib, u yerda qolgan barcha qarindosh urug'lari va boshqalarini Hindistonga chaqiradi. Humoyinnomada yozilishicha, Kobuldan Hindistonga yo'l olgan ushbu karvonning boshida Boburning katta xotini Mohim begim va Gulbadan begim yetib kelishgan. Gulbadan begim Humoyinnoma asarida otasi Bobur zamonida bo'lib o'tgan voqealar haqida ham qisman hikoya qiladi. Humoyinnoma sahifalaridan birida biz Gulbadan begimning gerçi bu voqealar otam hazratlarining kitoblari voqeanomada yozib qoldirilgan bo'lsa ham, biz ularni tabarruk bilib keltirdik degan jumlalarni o'qiymiz. Gulbadan begim bu kitobni yozishda shunday bir satrlarni ishlatadiki, tabarruk bilgan holda ko'pgina voqealarni Boburnomadan ko'chirdim deydi. Ya'niki Gulbadan begim bu bilan ko'rinib turibdiki, o'zbek tilini nihoyatda yaxshi bilgani, ya'niki eski Chig'atoy o'zbek tilini, turkiy tilini yaxshi bilganligini. Ba'zi bir voqealarni Boburnomadan ko'chirib, ularni to'ldirib ham o'tadi. Keling, misol keltirib o'taylik. Zahiriddin Muhammad Bobur onasi Qutlug' Nigor xonim vafot etganida Kobulda 1505-yili onasini Bog'i Navruziy deb atalgan, ya'niki Boburning amakisi Ulug'bek Mirza Kobuliy bunyod etgan bog'ga onasini dafn etadi. O'sha yerda Bobur aytadiki, varasalarini rozi qilib deydi. Ya'niki bog'ni sotib olib, bog'ning egalaridan, ya'ni o'zining qarindoshlaridan onasini dafn etganligini ma'lum qilgan bo'lsa, Gulbadan begim ana shu yerda aniqlik kiritib o'tadiki, berilgan pulning miqdorini aniq aytib o'tib ketadi. Gulbadan begim bu asar Boburnomaga nihoyatda o'xshash va Boburnoma uslubida yozilgan, o'sha ruhda yozilgan. Ba'zi bir voqealarni Boburning boshidan o'tgan voqealar Humoyun podshohning ham boshidan o'tgan bo'ladiki, Bobur Hindistonda ekanida Ibrohim Lodiyning onasi unga zahar berdirtirib, Bobur mana shu og'ir kasallikka xastalikka uchraydi. Va keyinchalik Bobur o'sha yerda voqealarni bayon qilar ekan aytadiki, bir voqea yuz bergan ediki, yaxshilik bilan tugatdi deydi. Xuddi shunday voqea Humoyinning ham keyinchalik Humoyin o'sha taxt uchun kurashayotganlarida Hindistonni tashlab chiqib,
Kabul, Kandahar ve Badakhshan orasida o'tkazgan janglarda birida Humoyinga ham zaxm etadi. Va ana shu joyda Gulbadanbek yana o'sha yuqoridagi Boburnomadan olingan so'zlarni keltirib o'tadiki, bir balo bo'lgan ediki, yaxshilik bilan tugadi deb. Humoyinnomada Boburnomada uchramaydigan ma'lumotlar ham bor. Shu bilan birga Boburnomada qisqa yozilgan ma'lumotlar to'ldirilgan joylari ham uchraydi. Uzoq davrni, ya'ni Bobur podshohining Movarounnahrdagi olib borgan faoliyatlarini ham yoritib beradi. Gulbadanbek ham aytadiki, Movarounnahrda deydi, hech kim Temuriylardan Bobur podshohcha, endi Hazrat deb so'zlanishadi, Firdavs makoni kabi hech kim zahmat chekmaganligini, lekin hech qayerdan yordam kelmaganidan so'ng, tog'alardan yordam kelmaganligi, Xorasonda hukmronlik qilayotgan Sultan Husayn Mirzodan yordam kelmaganligidan so'ng Movarounnahrni tashlab chiqqanligini va ba'zi bir voqealarni Boburnomaga nisbatan batafsilroq bayon qiladi. Jumladan Bobur Shayboniy xon bilan urush olib borib, ikkinchi marta Samarqandni taxtni egallaganda qo'ldan chiqarishiga qamalda qolganida opasi Xonzoda begimni sulh evaziga berganligini Bobur qisqagina qilib aytib o'tadi. Ya'niki o'sha kechasi Samarqand darvozalaridan chiqib ketayotgan paytida meni egachim Xonzoda begim Shayboniy xonning ilkiga tushdi deb qisqagina keltirib o'tgan. Bu joyni esa Gulbadan begim aniqroq to'liq qilib keltirganki, sulh evaziga opasini bergan deb aytib o'tib ketadi. Asarda Zahiriddin Muhammad Bobur davriga bag'ishlangan qismi Bobur vafoti voqealari bilan yakunlanadi. Gulbadan begim ko'zi to'la yosh, alamga to'lgan qalb zardobi bilan otasining vafoti tarixini yozgan. Yuksak mahorat bilan yozilgan satrlarni o'qiyotgan kishi o'zini xuddi o'sha marosimda ishtirok etgandek his qiladi. Gulbadan begim Humoyin podshohning Hindistonda kasal bo'lish voqeasini juda batafsil keltirgan. Humoyin ko'proq 12 yoshidan so'ng tog'li hududlarda, sovuq joyda o'sgani uchun, ya'ni tog'ning ikkinchi tarafdan tog'liq joylarda havosi toza bo'ladi. Hindiston havosi esa juda issiq va Humoyinning kasalligi to'g'risida Humoyin Bobur podshoh tirikligida Sambhal hokim etib tayinlangan. Shunday bir xabar yetib keladiki, Humoyin podshoh kasal deganidan so'ng deydi, onam hazratlari betoqat bo'ldi deydi. Mohim begim o'zi Agradan chiqib Dehli tarafga yo'l oladi, Mathura degan joyda ona bola ko'rishganlarini xuddi Maryam va Iso ikkalasi ko'rishgandek deb o'sha bir-birini quchoqlaganlarini gapirib beradi. Keyin Gulbadan begim shunday misollarni keltiradiki, daryodan, ya'ni Jamna daryosi bo'yicha kemada uni Agraga olib keltirishadi. Mana shu joyda Gulbadan begim otasi podshoh Boburning shunday bir tadbirini keltirib o'tadi. O'shanda deydi, saroy ahli ayollari, atobirlar aytishadiki, bu Humoyin podshohning, ya'niki podshoh so'zini ishlataveradi Gulbadan begim. Humoyinning sihat topishi uchun deydi, bir qimmatroq narsa qurbonlik qilish kerak deydi. Bizga ma'lumki, Boburnomada ham keltirib o'tilgan, endi Kuhinur olmasi, endi Boburnomada Kuhinur olmasi deyilmagan, uni faqat qiymatini Bobur keltirib o'tgan, bir muqayyim deydi, ya'ni qiymatini aytuvchi butun dunyoning olamning 2,5 kunlik xarjiga teng bo'lgan olmas edi deydi. O'sha olmasni Bobur podsha Humoyinga o'ziga qaytarib bergan bo'ladi. Endi bu yerda o'sha saroy ahli yoki boshqalar mana shu olmasni qurbon qiladi deb umid qiladi. O'shanda Bobur podshoh aytadiki, bu dunyoda deydi, Humoyinning mendan ortiq qimmatli narsasi yo'q deydi. Gulbadan begim aytadiki, o'sha yerda deydi, bir darvishni saqlab turganidiki deydi, borib ziyorat qilib, o'sha joydagi muqaddas ziyoratgohlardan bir joyga borib kelish kerak, necha kundan beri saqlab turib, uni to'xtatib turadi Bobur podshoh. Keyin aytadiki, Gulbadan begim aytadiki, ota Bobur podshoh deydi, uning mendan qimmatli narsasi yo'qdir deb Humoyinning boshidan 3 marta aylanib o'tib, "Ey Alloh, agar jon kerak bo'lsa, men Boburman, meni jonimni olgin" deydi. Shunda Gulbadan begim aytadiki, o'shandan keyin deydi, Humoyin podshoh o'rnidan turib, boshidan suv quyib tashqariga chiqdi deydi, qarang. Va Humoyin shu bilan birgalikda o'zining Sambhalga yana qaytib ketadi. Buni qarangki, o'shandan ko'p o'tmay Bobur podshohning o'zi oyoqdan qoladi, yiqiladi. Zudlik bilan Humoyinni chaqirtirib kelishadi.
joyda Gulbadan begimnin Humoyunni taxtga o'tirish voqealarini ham batafsil aytganini guvohi bo'lamiz. Agarga yetib kelgan Humoyun barcha tabiblarga buyruq beradiki, qanday qilib bo'lmasin, har qanday bo'lmasin, podshohni oyoqqa turg'izish kerak. Lekin tabiblar har qanchalar urinmasin, unga chora topa olmaydi. Ular aytishadiki, Humoyun podshohga aytishadiki, bu o'sha berilgan zaharning 4 yil oldin berilgan zaharning asoratlari degan so'zlarni keltirishadi. Humoyun nihoyatda og'ir ahvolga tushganligini, o'zini toqatsizlanib otasini jon berayotganiga Humoyun qanchalik kuyinayotgani Gulbadan begim juda mohirona ifodalab bergan. Men ketayotganimda soppa sog' edi-ku degan so'zlarni ishlatadi. Otasi vafot etganidan so'ng qanday saray ahli aza tutganligini keltiradi. Har kim o'z burchagida deydi. Boshimizga shunday qora kun tushdiki deydi, buni til aytishga ojiz edi. Qalam buni ifodalashga ojiz degan so'zlarni ishlatadi. Hindistonda shunday bir odat bor ekanki deydi, bironta podshoh vafot etsa bozorlarni talashar ekan. Ana shu talashni oldini olish uchun uni podshoh o'ldi deb e'lon qilish qiyin. Buning ustiga Boburiylar davlatiga urush boshlanishi mumkin. Rajputlar va boshqalar ular hammasi tayyor turibdi. Qaysidir ma'nodagi tezroq biz qutuldik deb. Ana shunda Oroyishxon ismli mahalliy amirlardan biri aytadiki, shunday bir tadbirni qo'llaydiki, mana shu tartibsizliklar boshlanishini oldini olish uchun Bobur podshoh darvesh bo'ldi, taxtni Humoyunga berdi deb e'lon qilish kerak deydi. Ana shunda bir kishiga surx so'zini ishlatgan, ya'ni qizil kiyim kiydirib, fil ustiga o'tirib, butun Agrani avvalgi Agrani va boshqa shaharlarda ham shunday e'lon qilinadiki, Bobur podshoh darvesh bo'ldi, Humoyun podshoh taxtga o'tirdi deb e'lon qildiriladi. Ana shunday tadbir bilan mamlakatdagi tartibsizliklarni oldi olinadi, Boburni o'zini esa Zarafshon bog'ida, Bobur o'zi bunyod ettirgan Zarafshon bog'ida dafn etishadi. Mana shu yerlarni Gulbadan begimning asarlaridan biz bu qimmatli ma'lumotlarni olamiz. O'sha paytlarda Humoyun nomi Kobul ulusi va Shimoliy Hindistonning mashhur tarixchilari yozib qoldirgan ko'pchilik tarixiy asarlardan o'ziga xos nozik uslubi, tarixiy voqealar bayonining soddaligi hamda serma'noligi bilan ajralib turgan. Humoyun nomining ilmiy ahamiyati nimadan iborat edi degan savolga keyinchalik Temuriylar tarixiga, Boburiylar tarixiga atab yozilgan boshqa qo'lyozma manbalar uchun ham bu asosiy manba sifatida vazifani mana shunday vazifani bajargan. Jumladan Podshohnoma yoki Muosir Olamgiriy kabi farsiy tilda yozilgan asarlar mana shu Humoyunnomadan o'rnak olingan deyishimizga arziydi. Boburnoma eski o'zbek tilida yozilgan bo'lsa, Boburiylar tarixiga oid dastlabki farsiy zabonda yozilgan kitob Humoyunnoma sanaladi. Humoyunnoma muallifning shaxsiy kuzatuvlari va atrofdagilarning ko'rgan bilganlari asosida yozilgan. Bu asar tarixchilar va Temuriylar sulolasining taqdiri bilan qiziquvchilar uchun o'ta muhim va qimmatli manbadir.